Assalomu alaykum. Bugun kollagenlar haqida gaplashamiz. To'liq ma'lumot beraman. Kimlarga mumkin, kimlarga mumkin emas, nimaga kimlargadir ta'sir qilmaydi, o'zi qaysi birini olib ichgan ma'qul, barchasi haqida gaplashamiz. Kollagen o'zi nima? Kollagenlar bizni organizmimizni qurilishida xizmat qiladigan eng muhim vositalardan biri. Ya'ni tasavvur qiling, uy qurilyapti. G'isht terilyapti. G'ishni orasiga nimadir surtiladi-yu, anaqa sementmi, qummi, mana shu kollagen hisoblanadi. Bizni строительный materialimiz, kollagenlar, bo'g'imlar, to'qimalar, tirnoqlarimiz, terimiz, sochlarimizni chiroyli bo'lishida, bizni yosh ko'rsatishda muhim ahamiyatga ega. Kollagen yetishmasligi oqibatida terimiz quruqshab, osilib, rangi xunuklashadi. 25 yoshgacha inson organizmida kollagen yetarli darajada ishlab chiqariladi. 25 yoshdan keyin yildan yilga pasayib boraveradi va bunda bizga kollagenni tashqi tomondan qabul qilishga to'g'ri keladi. Agar chiroyli go'zal bo'lib yurishni xohlasak. Kollagen o'zi yanada ochiqroq qilib aytganda bu oqsil hisoblanadi. Aminokislotalardan tashkil topgan oqsil hisoblanadi va bu bizni nafaqat yosh ko'rinishimizda, balki sog'lom bo'lishimizda, sustavlar, suyaklarimiz, bo'g'imlarimiz, mamnaqa g'irchillab qoladi-ku, shularda muhim ahamiyatga ega. Va albatta 25 yoshdan keyin har bitta ayol yoki ovqat ratsionida kunlik oqsil normal holatda kirayotganini tekshirib turish kerak yoki kollagen qabul qilish kerak. Lekin oqsilni har safar qon topshirib, menimcha hech kim tekshirmaydi va hech kim ovqat ratsionini prem kaloriyasini hisoblab yurmaydi. Shu sababli kollagenni qabul qilishimiz shart. Qaysi kollagen yaxshi? Sizda savol tug'iladi. O'rtoqlar, baliq kollageni bo'ladimi, hayvonni kollageni bo'ladimi? Farqi yo'q. Bizni organizmimizga kerak narsa baribir u ichaklarimizda so'rilib, aminokislotalarga ajraladi, peptidlarga ajraladi va undan keyin qaytib organizmimizni yoshartirishga ishlaydi. Tabletka yoki kapsula variantiga nisbatan poroshkovoy varianti tezroq organizmga so'riladi. Kollagen tarkibida nimalar bo'lmasligi kerak? Albatta, sostaviga qaraymiz. Shakar bo'lmasligi kerak, har xil aromatizatorlar bo'lmasligi kerak. To'g'ri, kollagenni o'zini poroshkovoy variantini ichish ozgina noqulay, hidi g'alati, ko'pchilikka bu yoqmaydi. Shu sababdan tabletka yoki kapsula variantlari o'ylab topilgan. Lekin tabletka va kapsula variantlari 80% so'riladi, poroshkovoy varianti 100% so'riladi. Agar oshqozon ichakda muammo bo'lmasa. Ko'pchilik menga savol beradi. Men kollagen ichdim. Hech qanaqangi terimda ham, sochlarimda ham, tirnoqlarimda ham o'zgarish sezmadim. Buni eng birinchi sababi sizni oshqozon ichagingizda muammo bo'lganda kollagen so'rilmaydi-da, axlat bilan chiqib ketadi. Shu sababdan birinchi o'rinda oshqozon ichaklarimiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi shuni bilishimiz kerak. Agar siz oshqozon ichaklaringizda muammo bo'lsa, o'zingiz bilasiz, yonida probiotiklar ichish kerak. Probiotiklar kollagenni, umuman любой narsani, любой vitaminni, u kalsiy bo'lsin, xoh-xoh vitamin bo'lsin, so'rilishiga yordam beradi. Agar oshqozon ichagingizda muammo bo'lsa, ne to'lka kollagen, balki har bir yotgan ovqatingizdagi kerakli mikroelementlar, vitaminlar, oqsillar so'rilmaydi. Kollagenni ta'sir qilmasligini ikkinchi sababi bu organizmda realni oqsil yetishmayapti degani va u esingizdan chiqarmang. Birinchi bo'lib qayerda defitsit bo'lsa, o'sha joyga ketadi kollagen. Masalan, sizning bo'g'imlaringizda, suyaklaringizda defitsit bormi? Birinchi bo'g'im bilan suyakni to'yintiradi. Keyin sochlar, tirnoqlarga ketadi. Oxirda teriga o'tadi. Shu sababli bunaqa patsientlarimiz kollagenni ko'proq ichishi kerak. Hurmatli kuzatuvchilarim, yana savol bo'ladi. Kollagenni qancha muddat ichish kerak? 25 yoshdan keyin har bitta ayol, har bitta erkak kollagen iste'mol qilishi shart va buni men производителga qoldiraman. Ya'ni har bitta производитель o'zi biladi, yozilgan bo'ladi instruksiyasida. Masalan, 2 oy iching yoki 3 oy iching, keyin qanaqadir perirov qilib, tanaffus qilib, undan keyin yana iching degan
narsalar yozilgan bo'ladi. Hamma производитель har xil. Kollagen yaxshi so'rilishi uchun vitamin C bilan birga qabul qilganda juda ham yaxshi so'riladi. Ba'zi kollagenlar tarkibida vitamin C o'zi bor, ba'zilarida yo'q, chisti kollagen bo'ladi. Bu bilan yaxshi so'rilishi uchun vitamin C qabul qilishingiz maqsadga muvofiq. Kollagen so'rilmasligini yana bitta sababi, kollagen qabul qilayotgan paytda shakar iste'mol qilishimiz. Shakar bilasizlar, umuman ne to shto kollagen, umuman organizmni qaritadigan nomer 1 mahsulot. Shakar organizmga tushgandan keyin glikatsiyaga uchraydi va glikatsiyaga uchragandan keyin har bitta kollagen voloknalari bo'ladi, nima deydi, to'qimalari bo'ladi. Kollagen to'qimalarini xrupki qilib qo'yadi. O'zicha to'lqinlanib harakat qilishiga qo'ymaydi va bu erta qarishga olib keladi. Shakar ko'pchilik menga so'rashadi, men shakarsiz yasholmayman, men shirinlikni juda ham yaxshi ko'raman, o'lib qolaman agar bir kunda hatto bir bo'lak shirinlik yemasam. Buning ham sabablari bor, o'rtoqlar. Organizmga qanaqangidir mikroelementlar, magniy yetishmaganida, qanaqadir vitaminlar yetishmaganida shakarga bo'lgan ehtiyoj ortib boradi, organizm talab qiladi. Buni albatta men dietolog, nutritsiolog emasman. Shu sababli bunaqa mana shakarga sizda tiyaga bormi? Demak, siz nutritsiolog bilan maslahatlashib yoki dietolog bilan maslahatlashib, qanaqangidir nazначениялар olib, nimalardir badlar ichishingiz mumkin bo'ladi. Kollagen sotib olayotganingizda doim tarkibini o'qing. Glavni shakar bo'lmasligi kerak. Aromatizatorlar, har xil manaqa hid beradigan narsalar bo'lmasligiga ahamiyat bering. Kollagen gidrolizovanniy bo'lgani yanada yaxshi. Ko'pchilik menga kommentariyda yozishadi, o'zingiz qanaqa kollagen ichasiz, qanaqa kollagen ichyapsiz deb. Hozirgi vaqtda men ichayotgan kollagenimni sizlarga ko'rsataman. Hozirgi vaqtda men o'zim shaxsan mana bu kollagenni iste'mol qilyapman. Buni ichida o'zi maxsus loshkasi bo'ladi, merna loshkasi o'sha bilan ichiladi. Kollagen qanaqa ichganda to'g'ri bo'ladi. Ertalab uyg'onganimizda bir bokal iliq suv ichib olib, 15-20 minutdan keyin 250 mg iliq suvga, sovuq ham bo'lmasin, issiq ham bo'lmasin, iliq suvga bitta merna loshkada solib aralashtiramiz. Bu porashkoviy varianti. Ozgina aralashishi qiyin bo'ladi. Ozginagina g'alati hidi bor. Endi ja unaqa ko'ngilni aynitadigan darajada emas, lekin shu ham ko'pchilikka yoqmasa, albatta kapsula yoki tabletka variantini olib ichishlari mumkin. Bu gidrolizovanniy peptidli kollagen. Buni tarkibida vitamin C, gialuronovaya kislota yo'q, lekin boshqa kollagenlar tarkibida bu bor. Men bir oy bunisini ichsam, bir oy unisini ichaman va hatto bu to'ro ichganimdan keyin perirov qilaman. Bu men organizmim. Prosta men o'zim uchun bilaman, menda oqsil yetishmovchiligi bor. Men aniq bilaman, har kuni polnotsenniy oqsil yemasligimni. Yosh onaman, kechalari uyqu yo'q, bilasizlar. O'zi birinchi o'rinda yoshlik eliksiri bu uyqu hisoblanadi va ko'p-ko'p ichilgan suv. Suvni joyiga qo'yib olganman. Uyqu yo'qligi sababli men kollagenni ko'proq iste'mol qilishga va yoshligimni saqlab qolishga harakat qilaman. O'zi bilasizlar, kollagenni organizmimiz normada ishlab chiqarishi kerak. Ko'pchilikda bu 25 yoshdan keyin bir baravar kamayish o'rniga 2-3 baravar kamayib ketadi. Organizm kollagenni yetarlicha ta'minlab ishlab chiqara olmaydi. Buni sababi organizmimizga vitamin A, vitamin D, vitamin C, E, turli xil mikro va makro elementlar, magniy, temir yetishmaganida ham organizmimiz o'zini kollagenini ham normada ishlab chiqara olmaydi. Shu sababli doim ko'rikka borib, vitaminlar, minerallar qabul qilishingiz yoki yetarlicha o'zingizni yotgan ovqatingizdan mineral vitaminlar qabul qilishingizni maslahat beraman. Kollagenni uy sharoitida tayyorlasa bo'ladimi? Yoki uyimizda ham yotgan narsalarimizda qaysi mahsulotlarda kollagen bor? Kollagen go'sht mahsulotlarida, baliq mahsulotlarida bo'ladi. Ayniqsa suyakli sho'rvada juda ham yaxshi kollagen bo'ladi. Xolodes juda ham kollagenga boy. Ko'pchilik YouTube'da men ko'raman, jelatin borku, oddiy mana
ishlatamiz. Jelatinni har kuni bir paketdan ichganda ham kollagen o'rnida ichsa bo'ladi. Byudjetni, ya'ni arzon deb aytishadi. Lekin men bu fikrga qo'shilmayman. Chunki kollagenni o'zi maxsus proizvoditellar hayvondan yoki baliqdan olib ishlab chiqariladi. Baribir ham hech qachon jelatin kollagen o'rnini bosa olmaydi. Hurmatli ayollar, sog'lig'ingizga, go'zalligingizga be'tibor bo'lmang. Sizlarni yaxshi ko'raman. Paka-paka.